assalomu alaykum hurmatli suhbatdoshim siz va sizning oilangiz loyihasida psixologingiz oilangizni psixologi va dil doktori shifokori zebisa ahmedova bilasizmi har bitta inson o'z farzandi bilan gaplashar ekan shu yerda to'g'ri gaplashish to'g'ri psixologik to'g'ri gaplashishni bilishi kerak ota ona bo'ladimi ustoz bo'ladimi aka bo'ladimi bola bilan gaplashishni qoidalarini o'sha suhbatlashish ilmini bilish kerak bugun shu haqda sizlarga bir ma'ruza aytarkanman bilingki suhbatlashish ham ibodatning bir ko'rinishi ya'ni bu paytda siz o'z duolaringizni yaxshi ko'rishlarigizni unga bo'lgan munosabatingizni bildirasiz keling shu haqda ya'ni kommunikatsiya bola bola bələ bilan gaplashishni to'g'ri kommunikativ metodlari haqida gaplashib o'tamiz birinchidan hech qachon sizning farzandingiz ota onasi uchun inom etilgan bir buyuk omonatdir farzandga sizning aqlingiz qo'llab quvvatlashingiz shu uchun berilgan ovqatingiz zarur va eng zaruri bu dunyoda qo'lidan hech narsa kelmagan holda kimgadir ishonib yashashi asosiy shart siz daraxtning ham gapirishi mumkinligini xayolingizga sig'dira olasizmi ma? mana bir daraxt gapirishi mumkinmi mü? agar daraxt gapirganida siz uni tushungan bo'larmidingiz xuddi shunday katta odam va bolaning gapi bir biridan farq qiladi bola o'z tilida bolalarcha so'zlaydi bolalarcha tushunadi bolalarcha o'yindek hal qilib qo'yaveradi bolangizdagi kayfiyat yo'qligini xursandligini to'polon qilishini olmasligini eplay olmayotganligini so'rashi esdan chiqib qolayotganligini ham bola tili deb hisob u ataylab qilmaydi ataylab qilish rejasini tuzolmaydi unutmang bolangizni sizga dushmanlik qilish niyati ham yo'q bola tilini o'rganmoqchi bo'lsangiz bu tilning kalitini o'rganing bola tili shunaqa murakkab tilki uni kaliti bor bola tilining kaliti uni hurmat qilishdir u siz bilan tengma teng ekanligini u ham bir ojiz banda ekanligini u ham yanglishishi mumkin ekanligini va uning ko'zi mo'ltirab turganida avvalo ota onasidan qo'llab quvvatlash so'rayotganligini to'g'ri tushunig agar sizning jahlingiz chiqsa yoki asabiylashsangiz sizning har bir ovozingiz mimikangiz bolangizga zarba bo'lib keladi bola o'zini jahldan asabiy ota onadan himoya qilish uchun kasallik ke qochadi go'yo o'sha jahlni oddiy hol deb o'zi ham jahl qilishni o'rganadi bola asabiy uydan qayerga qochishni bilmasdan kasal bo'lishga qochadi ba'zan qachon kasal bo'lsa bolaga mehr berilayotganligini sezib qoladi-da. farzandingiz sizga kerak bo'lishi uchun moslashadi agar sizning vaqtingiz bola uchun yetmasa uni telefon o'ynab jim turgin deysiz va ushunga o'rganadi agar bolangizni ko'p kaltaklasangiz u kaltaklaganida sizning tinchlantirib so'ng kechirim so'rashingizni ham biladi va bunga ham ko'nib boshqa iloj agar bolangiz bilan gaplashmasangiz u gaplashmaslikni u gaplashishni bilmaydigan bo'lib qoladi agar unga befarq bo'lsangiz uydan ko'chaga chiqib ketadigan sovg'a bermasangiz uni o'zi topib oladigan holda sizga moslashadi bola tarbiyalashning bor yo'g'i ikkita yo'li bor birinchisi qullik psixologiyasi uni uyalchang qo'rqoq o'z fikrini ayt olmaydigan sizga xizmat qilishdan boshqa chora topa olmaydigan qullik psixologiyasi bilan farzandingiz bilan gaplashayotganingizda tepadan pastga qarash bolani qo'rqituvchi gaplarni gapirish qullik psixologiyasi shohona psixologiya esa bola sizni ko'zingizga qarab uni tushunishini uni ojizligini uni hayotdagi murakkab vaziyatdan to'g'ri tanlov paydo qilishini tushunishingiz kerak bolangizni qaysi yo'l bilan tarbiyalaysiz hurmatli ota ona avval o'zingiz uchun hal qilib oling qullik psixologiyasi qo'rqoq uyatchang o'z gapini gapira olmaydigan otasi va onasidan so'ramasdan ish qilmaydigan bola iye so'ramasa nima bo'lardi ertaga u sizni ko'rsatmalaringiz bilan sizni tarbiyangiz bilan to'g'ri tanlov qilaol uning uchun siz mendan so'ra deb emas o'zing to'g'ri yo'l topgin uni to'g'riligi mana bunday bo'ladi noto'g'ri yo'l mana bunday bo'ladi deb o'rgatishingiz asosida u o'zi o'zi va yana o'zi to'g'ri qaror chiqarishni avval sizdan keyin o'rtog'idan keyin rahbardan keyin yana kimlardandir menga to'g'ri yo'lni o'rgat deydigan o'z fikri yo'q bola emas shohona psixologiyaga ega o'zini fikri bor fikrini to'g'ri toğulu oladi to'g'rilikka ishonadi to'g'riligini asoslarini biladi u birovlarga yomonlikni emas yaxshilikni asos qilib oladigan shohona psixologiyani egasi o'zini himoya qila oladi to'g'ri gapni ayta oladi jasur bo'la bol oladi o'ziga suyana oladi mana shohona avval tanlang hurmatli ota sizga kim kerak farzand sizning ko'z qarashlaringizdagi ma'noni tushuna olishi kerak ko'z qarash qalb yaqinligini his qilishdir ko'zingiz qo'rqib katta bo'lib bolaga qa qarab tursa u sizdan qo'rquv oladi siz unga mehr bilan qarasangiz u sizdan tushunishni ota onadan qo'llab quvvatlashni ko'zi orqali qalbin his qilib bola ko'z qarashlaringizda sizga yoqmagan narsa bo'layotganligini tushuna olishi va to'xtashi kerak zinhor qo'rqib ketish kerak emas bo'layotgan voqea hodisani qo' qituvchi ekanligini sizni ko'zingizdan tushunish kerak yo'q bu mumkin emas degan narsani ko'zingizdan tushunish kerak qalban tushunib u endi qalb darajasidan pastga tushsa u bola o'rsagina to'xt bola faqat kaltaklasagina to'xtaydi tanlang qaysi biri sizga kerak qalban tushunib bitta ko'z qarashingiz bilan to'xtash kerakmi yoki kaltaklasa yoki yo'q meni aytganimni qilasan faqat mendan so'raysan desagina to'xtash kerak bolangizga bolangizni sizga aytmoqchi bo'lgan so'zlari savollari muammolari bo'lsa uni to'liq tinglashingiz lozim bolangiz siz uchun kerak muhim yaqin inson bo'lishini istaysizmi demak siz unga yaqin bo'lish uchun qalban yaqin bo'ling bolaga tarbiyani yozadigan qalamning oti bor u mehr mehr bola xato qilganda kechirish uchun emas o'sha paytda tushuntirib berish uchun bolani qilgan xatosini kechirib ketaverish mehr emas uni tushuntira olish va shundan keyin uni boshqa eslamaslik va kechish bu kechirish bolaga ham unutadi o'sha noto'g'ri qilganini siz ham unutasiz va yangi tushuncha orqali yangi qarash yangi hayot paydo qilasiz mana shuniodi kechirish mehr degani bolani maqtayverish emas mehr bolaning barcha aytganini qilish emas mehr bolangizni ushbu hayotda mustaqil yashashi uchun kerak bo'ladigan barcha resurslar bilan ta'minlash bu resursning oti uni tushunish va hurmat qilish sizning fikrlaringiz uning hayot dasturiga aylanishi qonunini bilasizmi bolaga birinchi fikrni dunyoqarashni xarakterni siz berasiz hurmatli ota ona bolaning xarakteri shunday deganda de, men bolamning xarakterini shunday qilib shakllantirdim desangiz to'g'riroq bo'ladi zero qo'shningiz o'rtoqlari ustozlari ham uning xarakteriga sizchalik ta'sir o'tkaza olishmaydiku shuning uchun bir sinfda o'qiydigan o'quvchilar bitta o'qituvchidan dars olishsa ham har xil bo'ladi chunki uni ota onasi birinchi tamal toshini qo'ygan bolangiz bilan maslahatlashing katta bo'lganida maslahat bera oladigan darajaga yetadi bolangizga qaror chiqarishni o'rgating bolangiz rahma rahbar bo'lib qaror chiqara oladigan insonga aylan bolangizni o'zi o'ylab topgan mustaqil qarorini hurmat qiling u o'zini himoya qilishni o'rganadi bolangizni so'zini eshiting u boshqalarga ham o'z so'zini ayta oladigan bo'ladi bolangizni qiliqlarini xatoliklarini ayting u to'g'ri tanqiddan xulosa chiqarishni o'rganadi bolangizni zero zinhor urmang bolangizni zinhor zinhor urmang u o'zini urdirmaydigan u o'zini urdirib qo'ymaydigan insonga aylanai bolangizni hurmat qiling u boshqalarni behurmat qilishlariga yo'l qo'ymaydi uni hech kim behurmat qilolmaydi ota onasi sizlagan bolani boshqalar sela senmayd bolangizni orzularini eshiting u maqsad qo'yishni o'rganadi bolangizga vaqt ajrating u o'z vaqtini jonsiz narsalarga ajratmaslikni o'rganadi bolangizni xatolarini kechirib bu xatolarni birgalashib to'g'ilashga o'rganing shunda bolangiz xato qilmaslikni xato qilganda uni to'g'irlashni o'rganing bolangizga boshqalarni yomonlamang ularning xato va kamchiliklarini tahlil qiling shunda u o'z maqsadi uchun hamkor bo'ladigan do'stlarni topa oladi bolangizning ehtiyojlari uchun pul bering va bu pulga maqsad qo'yishni o'rgating shunda bolangiz puldan to'g'ri foydalanishni bolangizga qila olmaysan demang u bu gapga ishonib qoladi bolangizga sen yomonsan demang u men yomon ekanman deb katta bo'ladi bolangizni otasini unga yomonlamang yaxshi otalarga havas qiladigan bo'lib qoladi bolangizga onasini yomonlamang u ayollardan nafratlanadigan bo'lib katta bo'ladi bolangizni shaxsiyatini sindirmang u qat'iyatli bo'ladi buning uchun sen yaxshi insonsan sen mening o'g'limsan sening qilig'ing noto'g'ri ammo sen mening o'g'limsan va men seni inson sifatida hurmat qilaman qilig'ingni esa qoralayman deb katta qiling shunda bolangiz meni otam yaxshi ko'radi noto'g'ri qilig'imni qoralaydi va yomon ko'radi deb katta bo'ladi farzandingizning ko'z yoshlarini tushunishga harakat qiling sen o'g'il bolasan yig'lama deyish o'g'il bola yig'lamasligi kerak deb degan tushunchadir yig'lamaslik deganda sabrli bo'lish o'sha ilojsizlikdan yechim topish iroda bilan yondashish degan sifatlar ekanligini bola o'z o'zidan tushuna olmaydi siz tushuntiring nima uchun yig'lamaslik kerak deganligini yig'lamaslik nima ekanligini tushuntiring ko'z yosh mumkin ammo qalb yig'lamasligi uchun iroda jur'at jasurlik ekanligini tushun uni ko'z yoshini to'xtatishingiz mumkin qalb ko'z yoshini to'xtata olmaysiz buning uchun bolaga o'g'il bola san yig'lama demang qalbi yig'lamasligini o'rgat irodali jur'atli kechirimli uni xafa qilganlarida yana o'rnidan turishga o'rgat bolangizga menga ayt bergin nima bo'ldi deyish unga prokuror bo'lishdek işte kan menga savollaring bormi biror voqeani men bilan tahlil qilmoqchisan deyish bolangizni sizga bo'lgan ishonchini uyg'otadi farzandingizga nisbatan haqorat so'zlarni laqablarni hazilga olib boruvchi kalaka qiluvchi gaplarni aytmang bunday bola boshqalardan o'zini past sezishni boshlaydi ayniqsa bolangizni boshqalarning bolalariga solishtirmang bola o'ziga emas boshqalarga taqlid qilib boshqalarga havas qilib yashashni o'rgan bunda o'zini yomon ko'radi va boshqalar yaxshi deb yashashni boshlaydi bolangizga rahmat ayting u rahmat eshitishni o'rganadi bolangizni yaxshi ishlarini e'tirof eting u bu yumushlarni to'g'ri qilganligiga amin bo'ladi bolangizni maqtaganda uning shaxsiyatini emas qilgan amallarini o'sha yutuq uchun ishlata oladigan ichki sifatlarde masalan dars qilish uchun sabr iroda shijoat g'ayrat kayfiyat diqqat fikrlash yordam so'ray olish savol bera olish degan sifatlarni ishlata olishni tahlil qiling jasur bo'lishi uchun o'ziga bo'lgan ishonchi o'ziga bo'lgan ishonchni esa erishgan natijalarga sabab bo'lganligini va shu kuchni rivojlantirib boring ichki kuch nima degan savolga avvalo o'zingiz javob bering ichki kuch bu iroda bu jur'at bu o'zini hurmat qilish bu o'ziga suyanish bu ota ona qo'llab quvvatlashiga ota onasi unga yaxshilik tilashiga xo'rlamasligiga kaltaklamasligiga xato qilganida o'rnidan turg'izishiga noto'g'ri fikrlaganida fikrlarini to'g'irlashiga ishontira olishdi farzandingiz noliydigan bo'lishi uchun ota ona noliydi ota ona ko'p maqtansa va bolasini dalilsiz asossiz maqtasa bola kibrli bo'ladi bee'tiborlikdan dangasa kaltaklashdan qahrli maqtovlardan kibrli yolg'onlardan nomard bo'ladi demak bolangizni tarbiyalang o'zingizni tarbiyalang hurmatli ota ona bola faqat va faqat sizga o'xshaydi siz va sizning oilangiz loyihasida zebinis ahmedova psixolog psixoterapevt oilangiz tarbiyasini shifokori dasturxonga ovqat qo'ydingiz qorningiz to'ydi ro'zai ramazon kunlari qalbingizga oilangizni tarbiyasiga bir yegulik bering bu ilm mana shu ilmni qayerdan olaman zebis ahmedova deyishingiz mumkin va men zebin ahmedova siz va sizning oilangizni tarbiyasini shifokori ekanman o'ttizdan ortiq kitoblarim bor va bola tarbiyasida quyidagi kitoblarni nasib kitob do'konlari ochilganida quyoshli солнечный bozoridan chorsuv bozorlaridan o'zbekistonni barcha Şey, viloyat va rayonlaridagi kitob do'konlarida oloy bozoriga yaqin joydagi kitob do'konlari o'zbekistonni har bitta viloyatidagi eng katta kitob olami deb nomlangan kitob do'konlaridan sotib olishingiz mumkin bu kitoblarni nomi quyidagicha kichkina bolalardagi katta qo'rquvlar bolani qo'rqmas qilib tarbiyalash uchun uslublarni yoritgan bolada qo'rquv borligini o'rganish metodikalarini yoritgan ertak terapiya bola tarbiyasiz tarbiya o'zingga ishon degan kitoblar bola uchun seriya va oilangiz uchun seriyada men ajrashmayman faqat ajraman e, oila brendi oila diplomatiyasi sizning oilangizda nima bor siz ishongan inson sizni baxtli qiladigan inson oilani boshqarishni sirlari e, aqlli xotin bo'lish qoidalari degan o'ttizdan ortiq kitobim bor kitobim ko'pligidan e, adash qaysi birini aytsam ekan degan fikrlar ham paydo bo'ldi ayniqsa mana shu bugungi kunda yozayotgan mana shu quyidagi kitob bola bilan to'g'ri suhbatlashish kitobini hozir yozyapman kommunikatsiya metodlarini bolaga gə suhbatlashishni gaplashishni kelishishni shartlashishni o'zini fikrini aytib berishni oratorlikni jur'atni o'rgatadigan kitob bo'ladi bu ya'ni katta bo'lganda bunday tarbiya olgan inson o'z fikrini mustaqil ayta oladi rahbar bo'la oladi ma'ruza qila oladi katta auditoriyalarda o'sha o'zini fikrini ayta oladi konferensiyalarda ishtirok qila oladigan o'z ichki ishonchiga ega bo'lgan gapirishdan qo'rqmaydigan to'g'ri gapiradigan birovni xafa qilib qo'yishdan oldin fikrlarini tahlil qiladigan mustaqil o'ziga ishongan insonga aylanadi agar siz bolaga bugundan bolani jamiyat bilan o'zi bilan yaqinlari bilan to'g'ri gaplashishni o'rgatsangiz mana shu ushbu kitobim shu haqda bolangizga o'z fikrini to'g'ri bayon qilish o'zini ichki dunyosidagi orzularini maqsadlarini ro'yobga chiqarish uchun uni ichki ishonchini tashqariga chiqaradigan yagona kuch bu so'zlasha olish so'zini yetkazib bera olish boshqalarni so'zi bilan ishontira olish qobiliyatidir mana shu kitob shu haqida bo'ladi duo qiling azizim shu kitobni tezroq yakuniga yetib siz azizlarimga yetkazib bering